Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Meduza fasonimiz chiqdi. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i behijolat. Razmerlariga keladigan bo'lsak, mana 4.30 ga 2.30. Machakalariga keladigan bo'lsak, machakalari 22 pul 30, pampers пружина. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i behijolat. Puli buni 6 millionga Andijon vodiyga доставка qilib bera olamiz. Vodiy bo'ylab доставка qilib bera olamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, kelishilgan holatda chiqaveramiz, Xudo xohlasa. Hamma yo'g'i behijolat, yonlari dispida bo'lgan, xohlasanglar terakda, xohlasanglar sosnada qilib bera olamiz. Ish behijolat. Chahlarni ham ko'ryapsizlar, hamma yo'g'i tekis ishlangan, chiroyli. Birinchi qo'l, asosiysi. Hamma yo'g'i behijolat, mana tumbalari ham katta-katta ishlangan. Stollari ham MDF. Pullarni ham kelishtirib qilib beramiz, Xudo xohlasa. Ancha xizmat qiladigan qilib. Aloqaga chiqaverasizlar.